Sensei, shu gap. Qo'shiqgacha birga boramiz hali. Rahmat sizlarga hammanglarga. Ey, endi for my opponent, man, you are a real gangster, bro. Believe me, you have a lot of power, but it's good, alhamdulillah. I did my best. You also did best. Bro, just time, my time, bro. You are the best, bro. Thank you so much for everything. Endi O'zbekiston, hamma hammaga rahmat. Bu hali boshlanishi, har doimgidek aytgandek, shu eshigini taqillataveramiz, taqillataveramiz. Baribir ochiladi. Endi baribir kelib gapiradigan bo'lsin. Savollar bormi? Защита masalasida. Ey, bu bola серьезный baysan yutgan. Jahon reytingida 73-o'rinda turadigan bola. Mahalla chempionini olib kelib urganimiz yo'q. Shuni esinglardan chiqmasin. Rostligasi bilan urishdik. Esinglardan chiqarmanglar. Otajon, yoshligimdan aytardim. Yaxshi yashash endi boshlanadi. Sizlarga rahmat shunchalik tarbiya berganinglarga. Mingdan ming rahmat hamma ustozlarga. Qolaversa, birinchi rahmatli ustozim Abdulla Toshboyev Namanganda. Rahmatli joylari jannatda bo'lsin, shularga rahmat. Har bitta nimadir o'rgatgan har bitta murabbiyimga rahmat. Jasur aka, sizga alohida rahmat. Hajimov Husan, sizga, Azamat Gashimov, sizlarga rahmat. Eng mani yaqin yaqin спарринг partnerim ham, trenerim ham, partnerim ham Mirko Mirazar aka, отдельно rahmat. Feruz aka, barba.